Men biror bir klubga kirishni judayam xohlagandim. Katta maktabda o'qiyotganimda. Mos kelmaysan. Keyingisi. Men hech narsani tayyorlamagandim. O'tdingiz. Qizlarim meni qabul qilishdi. It vovov deydi, vovov desang sen ahmoq xiriladi. It xirilasa ham kulgili. O'tmading. Nega? It xiriladi, xirillashi qanday kulgili bo'lishi mumkin? Keyingisi, именно it qabul qilindi. Ajoyib. Aynan seni biz juda ham izlayotgandik. Men hayvonni tayyorlab keldim. Bug'a. O'tmading. Nega bug'a ikkita oyog'ida turibdi? Sizlarga kabutarni ko'rsatib beraman. O'tdingiz. Bizga juda mossiz. Yaxshilab tayyorlangandi. Do'stlarimga qaraganda mening yetarlicha iqtidorim yo'qdir. Bular hammasi nima? Men ularga rad qila olmadim. Aa, zo'r ekanmisan. Bunday mehribon Sunji qanday qilib boshqalarning yigitini olib qo'yishi mumkin? Bu shunchaki g'iybat. Oo, Yojin Hyak, biram jentelmen. Nima bo'ldi? Seni raqs klubiga olishdimi? Ojiz joyimni topding. Bu haqida gapirma. Bizni klubimizda joy bor edi, xohlaysanmi? Hoy, bu menga mos keladi deb o'ylamayman. Nima balo qilding? Hoy, bu yoqqa qara. Mana bunday qilish kerak. Voh, rahmat. Yoqimtoy ekansan. Senda juda yaxshi o'xshayapti. Meni ko'zlarimda judayam chiroylisan. Magazindaman. Sizchi? Ah, rostdan. Huh, siz yapsan. Tuzukmisiz? Ah, qo'ling qattiq ekan. Ah, nari o'rtog'im bilanmiding? Mana, yenglar. Rahmat. Yoqimtoysan-da. Yana yozaman. Sizlar bir-birlariga judayam moslar. Bir bo'lak menga ham bersanmi? Ozgina beraman. Ay, ertaga ko'rishaylik deyapti, nima qilay? Ha, to'g'ri, cherkovga boringlar. U seni yomon ko'rar ekan, ertaga changli havo bo'ladi. 뭐냐 니네? Sizlarga nima qildi? Shunchaki ahmoqni sevib qolasan deb qo'rqyapman. Unga diqqat bilan qaragandim. Uning sochlari to'kilyapti. Kallik juda xavfli. Hoy, yigitim bo'lishni xohlayapman. Mumkin emas. Sizlarga nima bo'ldi? Hoy, bormay qo'yaversang-chi. Bunday qilolmayman. Men nega bunday qilayotganimni bilmaysanmi? Ha, men Sojada do'sti bo'lganim uchunmi? Sen O, men ketdim. Xayr. Darslar tugadi, endi chalamizmiz. Qoch. Biz to'rttamiz. Norikoni u uchrashuvga ketdi. Unga булочка olib bergan katta sinf o'quvchisi bilan. Oyog'im tagiga yiqilishga tayyormisizlar? Endi meni sevib qolinglar. Voh, bu yana nima? 뭐야 이건? U yaqinda men nomerimni so'ragandi va klubiga kirishim uchun rosa taklif qilgandi va sovg'alar berib rosa meni g'ashimga tegdi. Oxiri men unga rad javobini berdim. Nima? 하나 1 2 3 하나 1 2 3 셋 1 2 3 둘 셋. Ko'raychi. 이런 게 Uchrashuvga chiqish shunday bo'lar ekanda. Tezroq uyga ketgim kelyapti. Yaxshi chiqmabdi. Men o'ng tomondan chiroyli chiqaman. Aytgancha, seni do'stlaring qani? Hammanglar birga kelasizlar deb o'yladim. Shuni deb kechki maktabimni qoldiribman a. Nima? Ochiqcha gapiraman. Imsonjida yigiti bormi? Unga qanaqa yigitlar yoqadi? To'g'risini aytsam, u haqidagi gap-so'zlarni yoqtirmayman. Men biroz xavotirdaman. Agarda sen bilan uchrashsak, mish-mishlar osongina yo'qolar edi. 그런 건 Men bu haqda hech narsani bilmayman. Agar unga qiziqsang, o'zing unga ayt. 가서 말을 하세요. Men ketdim. 그럼 야, Hoy, menga yordam ber. 내가 네 번호 Men seni nomeringni nega so'radim deb o'ylayapsan? Nahotki 내가 너한테 meni senga qiziqishim bor deb o'yladingmi? Aqldan ozishim mumkin. 아니 예쁜 애들이랑 다니 Chiroyli do'stlar bilan yurib, ularga ham o'xsha olaman deb o'ylayapsanmi? 거울 안 보고 사나 봐. Oynaga qaraganmisan o'zi? Hoy, 저기요. Uni shunchalar yoqtirar ekansan, o'zing unga sor qil. Rostgo'y bo'l. Nega mendan foydalanib, u bilan yaqin bo'lmoqchi bo'lyapsan? Sen вообще losersan. Loser? 이게 진짜 Sen nima? Ah, ahmoq, ahmoqni o'zi. Hammasiga men aybdorman. Meni kechir. Nari. 아, 그 미친 Bu 새끼. ahmoq. Men aytgandim bir-biringlarga mosmaslar deb. 괜찮아? Tuzukmisan? Ah, chidasa bo'ladi. Rosti juda jirkanch his qilyapman. Rostini aytsam, men sizlarga hasad qilaman. Sizlar judayam chiroylisizlar va qobiliyatli ham. Men esa hech qaysi klubga kira olmadim. Hoy Nari, ustimizdan kulyapsanmi? Men seni faqat kuchli tomoningni ko'raman. Sen nega faqatgina zaif tomonni ko'ra olyapsan, kuchli tomonni emas? Ah, jingi deydi. Buni necha marta aytishim kerak, a? Senda yoqimtoy, chiroyli va jozibali qiz yana qayerdan bor? Yana bir marta shunaqa gaplar gapirsang, seni o'zim tamom qilaman. Yaxshi. Men qusmoqsan maylimi? 돌아오지 마. 그냥. Unda qaytma. 고마워. Rahmat, Yuna. 앞으로 나. Endi kim bilandir uchrashmoqchi bo'lsang, mendan rozilik olishing kerak, tushundingmi? Yaxshi. Men boshqa chidolmayman. 간다. Qoyil, aqldan ozish mumkin. Ustimdan kulishni bas qil. 아 솔직히 네가 Rostini aytsam, sen ham yoqimtoysan. 눈이 잘못됐네. 어? 그래. Aga, rahmat. 고맙다. 아, Bunday berishni yomon ko'raman-u. Qo'lingni ber. Nega bera qolgin? 뭐야? Nima? Nima bu? Bugun oq kunmi? 데이냐? 야. Men do'stlik uzugini qabul qilmayman. Do'stlik emas. 좋아해서 주는 거면 Seni yoqtirganligim uchun bo'lsa nima qilasan? Nimalar deyapsan?